Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Albatta, Namangan moshina bozoridamiz. Zil so'raganlarga, gaz 53 so'raganlarga mana bir qism bir qism qilib albatta syomkalar qildik. Serob. Qanaqasidan so'rasalaring shunaqasidan. 5000 dollarga ham zillar bor, hurmatli obunachilar. Video oxirigacha ko'ramiz. Like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysalaring 7000 dollarga ham kamazlar bor. Buni ustiga nima deysizlar? Xo'p, obuna bo'lishingizlaringdan chiqmasin. Video rolikni biz boshladik. Namanganda uje yomg'ir yog'ish boshladi. Akalar, ukalar, opalar, singillar, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Rossiyani istalgan shaharlarga ota-onalarimizni, yaqinlarimizni sizlarga rahmat bog'layman degan jigarlar uchun elektronli naborlarimiz, elektronli ustoz jaynamozlarimiz hamda shunaqa chiroyli sizlar xohlagan rangingizlarda naborlarni tayyorlaganmiz. Plus bunga qo'shimcha Kaba maketi tushirilgan naborimizni ham tayyorlaganmiz. O'zbekiston, Tojikiston farqi yo'q, qayerdan bir zakaz beradigan bo'lsangiz, inshaalloh shunaqa bir naborlarni yetkazib berish xizmatimizni yo'lga qo'yganmiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Aloqaga chiqish uchun faqatgina Telegram nomerlarimizni pastga yozib qoldiramiz. Telegramdan bog'lansangizlar, inshaalloh shunaqa bir chiroyli naborlarni oila a'zolaringizga yetkazib, ko'ngli ko'tarib, albatta bir duosini olishga harakat qilamiz. Musofir yurtlarda, Rossiya, Koreya farqi yo'q, qayerdan bo'lsa ham, albatta zakazlarni qabul qilib, yetkazib beramiz inshaalloh. Hammalarga omad, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. 90-yil 90-yilda ishlab chiqarilgan zil. Bort uzunligi buniki aka? Qancha? Zavodskoy, bir dona mi tonu var? 3 ta ta. 150 ta. Bundan bir ta da 100 talik. Ha, u tarafida ham bor. Ha, o pastda ekan, ha. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yilini necha dediz buni? 90. 90-yilda ishlab chiqarilgan salxoz. Bu o'zi zavodskoy holatida. Rasxod bormi motordagi? Motor qilaman degan narsalar yo'q, ha? Apalon. Motor bitta ochib qo'ysak, keyin ko'rib qo'yamiz. Buni holati. Bu yoqda metani bor ekan, 150 talik o'xshi deyapti. O'zingiz minib yurgan bir qo'l mashina aka, ha? Bir qo'l. Ikki tomonga o'tib, o'ngga, chapga, orqaga. Ha, uch taraflama to'kadimi bu? Bu yoqqa ham to'kadi. Haqiqat to'kadi, haqiqat. Bu selxozda prinsipan sudraydi. Ha, qo'shimcha. Yo'q, o'zi doskiy prinsip sudraganda bu mashina. Yo'q, hozir dokument qilish shart bo'lsa ekan bunga. Yo, endi masalan barglarga ulash mumkin emas, demoqchiman-da. Bunga dokument qilmaydi, bu selxoz tepasiga ham qancha qo'ysa qo'shiladi. Bunga ham, ha? Ha. Sudraveradi. Persep ham sudraver ekan. Zavodskiy 11 tonna yuk tashdi, sezdi bitta chiqarilgan. Ha, bo'ldi. Zavodskiy 11 tonna. Yuk tashilgan. Bortlar yasalgan aka, mana ular. Konteyner ekan bort. O'zi bu zavod. Mo zavodmi? Konteyner emas. Konteyner bo'lib ketgan lekin. Zavodskiy ekan ham yo'q. Moy rasxod yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, nechmi? Narxi. 10 ming dollar. Kami bor. Narx qilishgan buni aka? Gaz 2030 ga chaqilindi. Gaz. Yangi o'rnatilgan. Topamiz. Afsona TV'den aka chiqadi. Xo'p, 10 ming dollar so'rayapsiz, hamma yo'g'i radnoy holatida kami bor. Qancha puli bor sindan sanayman degan odam. Kelishamiz. Kelishamiz. Qo'ng'iroq qilaverasizlar, agar kelishadigan telefon nomeringiz? 94lik 553 0333 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasiz. Balonlari ham o'rtalay ekan aka. Yangiga o'xshamayapti. Rabochi orqa. Orqa rabochi. Oldi. Vallohu. 90 90-yilda ishlab chiqarilgan zil mana kaltasidan. Kalta zil so'raganlarga mana kaltasidan metallari bor. 2ta, 3ta, 4ta metani bormi endi buni? 4ta metani bor ekan. 7ta? Ag'da ham bormi? Ha? O'tamanda aylanib kelaman aka. Polni yopib tashaymiz. Salonda o'xshatib yuborasiz aka. Bu ichiga chiqqaniki xijolat emas, loyicha ayati.
poliklar, çihollar yangi qilib qo'ygan tepalariga magnitofonlar qo'yib, kolonkalar qo'yib qo'ygan. Bu kalta kuzim mendaki bu. Ichkarisi. Albatta kalta kuzublisidan. Hiç bu lekin narx. 8 yarım. Kami bor. Narx qilishdim bunu? Qancha qilishdi aka? 6 yarım. 6 yarım ko'rdik. Bergaysiz yo'q. Ya berib yuborasizmi? Albatta hammamiz uchun kerak bo'ladigan Travitin sexidan sizlarga bir chiroyli qilib syomka qildik. Ko'rishlaringiz mumkin, hammasini o'zlari tayyorlaydi. Magazindan olib kelmaysiz, o'zlari tayyorlab, siz istagan rangdagisini tayyorlab beriladi. Akalarimiz o'z xizmatlarini albatta sizlarga taklif etadi. Ishonarli, albatta zakasingizga qarab ustalari bilan o'zlari chiroyli qilib tayyorlab beradi. Undan tashqari, keyin bemalol cho'tkalab yuvishingiz mumkin. Umuman ko'chmaydi. Ishiga garantiya bo'ladi. Pastdagi nomerlarga qo'ng'iroq qilsalaring bo'ldi. Afsona TV'dan chiqyapman desalaring, sizlarga albatta skidkasini qilib beradi. Tushladim 6.5 ga. Varianti bormi? Faqat narx qo'y. Telefon nomi? 91 lik. 499 26 36 hech so'radi. Qani ko'taradi bu ham, ko'taradi ham, to'g'rimi? Motorda rasxod qilib orqa motorlariga unaqa ortiqcha rasxodlar yo'q-a? Bo'ldi aka, bozorchilar. 91-a. Xo'p, 91-yilda ishlab chiqargan Zila avtomobili. Xo'p, balonlar ham yangi ekan. Mana mashinamiz xolasi. Mashina juda tiniq xolasi. Metallari bor. O'tashi ham ajoyib bu aka. To'xtang, to'xtang. Mana mashina holati. Tiniq lekin udar bo'pti mashinamiz. Balonlar yangi. Terilganga o'xshayapti, adashmasam. Bu yoqda ham, bu yoqda ham metani bor. Qulup. Hech pul bu? Qayigasi? Narx qancha aka buni? 16.5 ming dollar. Kami bor. Rasxod yo'q, bu terilganmi aka bu? Teri chiqqansin mi noldan yo zavod chiqqanmi? Yo'q, noldan. Noldan terilgan, ha? Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 91 91lik 340 10 10 turga aloqa qilish so'radi. Bo'ldi, ha. Saxon 4-yilda ishlab chiqarilgan Zila avtomobili. Mana ko'ryapsizlar, uzunligidan uzun bort ekan mana. Hozir bortini bilamiz, necha metrligini. Balonlari ham juda katta balon ekan mana. To'g'risi bu avtomobillar juda yaxshi tushunmayman, shuning uchun iloji boricha syomka qilyapman. Ko'pchilik talab qilgan uchun, zakaz qilgan uchun 2 4 6 ta metani bor. Bu ko'rinishlar. Polatlari mana.
Neç bu lan deke bu? 16.000. 16.000 dolar. Kemi bor. Keliştiremiz ha? Kança kılıçta deke? Cice bir cek keliştirelim. Az yine mi? Neç bu kılıçta deke bu? 15.000 kılıçta. 15.000 kılıçta. Bir gayet yok. Ya bir var mı 15.000? Yok. Telefon numarayız? 93'lik. 92. 61-10. Umar rasxot yok ha? Bort uzunluğu kança deke? 480. Motor yangi. 500 km. 500 km yürüyen olas. Dakmit bir tur adak ya. Hop. Kamçılık yok. Kamçılık yok bakın. Olamadı ki alakaya çoruslar akımın. Uzun eden elbette. Kızı bulsa telefon kılıyla geliştirir bir adı. Yile. 91 yılda işlep çıkarken zil. Bu iki silindirli ya. Ne bu? Hop. Kaç ayak uzunluğu? Tur yarım metrelisi de. İki tur, altı da metanı bor. Ramalarını koruyorlar. Lindumla bu gene. Bir baştan. Telle koyulgen. İki silindirli. Balon holatları. Rasxot yok mu aka bunun motorları da? Umuman rasxot yok ha bu. Tayyorlangan ha bu o'zi. Noldan terilgan. Noldan terilgan aka. Balonlar ham endi yangi. Yangi qo'ygansiz bular? Yangi oldi, hammasi oldi. Qancha yuradi endi aka o'rtacha hisobda? Nimasi? Metanda. Metanda 200 yursa kerak. 200 km atrofida yuradi. Nechta tonna bosamiz endi bunga? 15 tonna. 15 tonnani ko'tara oladi. Endi aytilishi bu to'g'rimi aka? Narx qancha endi buni hozirgi momentda? Narxini 17.000 ozgina kamaytirib. 17.000 dollar so'rayapti, ozgina kamaytirib beramiz deyapti. O'zi ham bitta nimani yukini olib qo'yaganda bu ham, ana jumoylar yukini, taqman yukini olib qo'yadiganda. Xo'p, aloqaga chiqsa kelishtirib beradi. Telefon nomeringiz? 93lik. 284. 66-66 raqamiga qo'ng'iroq qilishuradi. Dakmit Namanganda o'zi bitta turadi, xudo xolasi toza dakmitlari. Noldan terilgan ekan mana. Qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Hurmatli obunachilar, kelishtirib beradi akamiz albatta. 83-yil zil minaman deganlarga yana bitta mana kalta ko'zupli zil o'rtoqlar. Mana albatta buni ham sizlarga tanishtirib o'taman. Mana 7 ta gaz baloni bor ekan. Balonlari yaxshi. 83 yıl. Kalta kuzuba ki ha bu? Kalta kuzuba bu yan? Ha, tamam. Samasval. Samasval, hemen samasval. Samasval? Karokya. Mosta ağız yok ki ha? Ha? Mosta artı sarası kutu yok ha? Bunun uzun sarası kutu yok. Tamam. Ümmen. Yok. Neşten de oğdar adı bu? Sıkanı mı? Neşten de tokadı da mahşuman? Evet. Neşten de tokadı bu? Donuzun. Bas organsız ha? Bilmiyorum. Ha, uzun izbin yürüpsiz. Motor da daha çoğalın çeke. Motorun görevçe. Olutlar. Neç bunlar? Kaç? 11.000 soru yapsın. Kime bu? Kaçını gördün de ki bu? Kaçını gördün? Kaç pulu var sizin? Ne? 5 lira mı? 5 lira mı? 7.000, 8.000 pulu var mı? 5 lira mı yapsın? Bu oldu. Telefon numarayız? Telefon numar? 94'lik. 156. 22 74 rakamiga chiqish uradi. 85-yil. Bu ham zil mi? Bu ham kaltadan ekan, bort qo'shilgan ekan-da, tepasiga.
balantroq qilingan. 84-yilda ishlab chiqarilgan. 85. Ha, 85-yilda. Motor, rasxod bormi aka motorda? Yo'q, rasxod yo'q. Suv topsa kerakmi, dadashmasam bular. Ko'p suv da bo'ladi-yu. Antifriz quyda olmasangiz, ancha ketib qolsa kerak. Antifriz ham unga. Meni barmog'im to'g'ri kelmadi shekilli. Razdatga pazdatgan yo'q bor aka. Kolonkalar qo'yib qo'yibsiz, magnitofonlar ishlaydi. Ishlaydi. Metami bu ham? Yo'q, balon. Nechta rasxod aka bu? Balonlar yangi. O'zi ko'rinib turibdi balon. Oldi emas, uzilmagan. Yo'q, orqasi yangi ekan-a? Hammasi yangi. Oldichi. O'zi ham yaxshi. Ha, ham yaxshi. Necha pul endi aka bunlar? 6000 dollar kami bor. Metan yo'qligi hisobiga narx kamayapti. Qancha puli bor sizda? Sanayman degan. Ha. Kelishaveramiz-a, telefon nomer? 99. 99lik 493 493 48 33. 5000 dollar narx puli bor. Chiqsinmi? Kelishtiraverasiz. Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsin. Necha yil? Olaveri. 89. 89-yilda ishlab chiqarilgan zil. Bari kaltakuzib shekil bular, ha? Yo'q, yo'q. Hamma joyida. Kaltak. Motori? Yaqinda bo'lganmi aka? Yo'q, korobkadan bo'lsin, yangi. Ha, yangi bosilgan. Ha, motor. Gazvolar joyida. Tak, 7 ta baloni bor ekan, ha? Chexlar qoplangan. Hamma yo'q joyida. Hamma yo'q joyida, motor qilingan ekan. Ishlab turgan mashina. Bu bir taraflama to'kadimi? Ha, bu tomon. O'yta uch taraflama to'kadigan bor ekan. Ha? Samosu bor. Qarib tutamiz bor. Korotkisi bor, keltasi. Resursli na bo'lgan ekan, ha? Resurslar qo'shtirilgan. Qiziqqanlar, minaman deganlar, izlab yurganlar bo'lsa, mana qo'ng'iroq qilinglar, kelishtirib beradi akalarimiz, xudo xolasa. Holat. Motor yangi mana. Motor yangi, ha? Motor yangi. Motor yangi. Yashil motor. Hop. Nech pul bu? 1000 pul aytmay ekanman. 10 ming dollar kami bor. Bozor narx qildim aka buni? Yo, yaqinda keldim. Yaqinda keldingiz, ha? Hali narx bo'lgan yo'q. Qancha puli bor sizning? Qancha puli bor sizning? Chiqaveribsizmi? Variantdan qilib beraveramizmi? Beraveramiz. Qilib beraverasiz ekan. 5000 dollar puli borga. Gaplashaveramiz. Telefon nomeringiz? 99. 99lik 510 7788. 7788 ga aloqaga chiqishaveradi. Kelishtirib berar ekan mana, variantini qilib beraman deyapti. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. Hurmatli obunachilar. 86-yil Namangan mashina bozorida zillarni sumka qilishni boshladik. Metallari bor, balon holatlari yaxshi. Bu kuzov uzunligi qancha aka bortini? Bortini uzunligi 4.5 metr ekan bort uzunligi. 160. Ramalari mana ko'ryapsizlar. Butun taglari konteyner bo'lgan ekan. Balon holatlari nechta uni to'kadi endi aka bu? Chiqqan olaveradi. O'sha taglari ham konteyner ekanda, bo'ldi. Konteyner baquvvatroq bo'ladi. Motorni ochib yuborasiz endi aka. Bular yangi, rasxod yo'q. Motor yangi.
Mağarası otu yok. Ne çipilin de kemi? 11 bin dolar soru yapız kemi bu. Geliştirip veriyemiz. Kancanı kurdu bozordaki. Bozor, yeni de o çıktı. Yeni de birinci sefer çıkışı. Nahpul yakın çatrafta çıksın. Nahpul ya. Gelişemiz ya. Ya bir 6-7 bin pul borga kütü verilemiz mi? 8 bin yatırı var. Yani 7 bin, 6 bin, o normalde normal oldu. Tiyin yarımını soplu veriyor bana. Gelişesiz de. Gelişim. Bulur adı. Telefon numarayız? 94. 94'lik. 159. 76-66. 76-66 rakamına çıkıyor aslında bana. Zil mi hemen de geldiler. Ama bala hayatta su mu ekiyor? Yağmur. Yağmur su mu?